San ham o'ynab ketding, kechirolmayman. Sizlarga Qaranglar bularni. Men o'ylayapman, hammasi o'ynashyapti. Xursandligimizdan. Man sizlarga aytgan qiz mana shu bo'ladi. Dunyoda ikkita go'zallik bor. Bittasi Osiyoxon, bittasi man. Atirgulim qo'lda dona dona, sevaru mani yorim yagona. Kunlaridan yo'qsam u begona, uyaladi ikki yuzi yona. Assalomu alaykum, Qirmizi xonadon muxlislari. Yaxshi. Faqatgina mana shu bola men uxlayotganim poylab turadi. Shuning uchun uxlayotgan videolarim qo'yadi har doim. Mana uxlamasdan ham olsa bo'ladi. Bugun uxladim, uni ololmay qoldingiz. Hozir ko'rsataman. A few moments later. Muxlislar qo'shiq so'rashyapti. Hozir endi Yangisidan. Bir zum to'xta. Agarda qaytib kelmasang, to'xta. Ol yuragim, ol senga sovg'a. Yo'q, olmaydi. Yo'q, esimdan chiqdi. Yulduzdan qutuldim deb o'ylamanglar. Tez kunda ko'rishamiz. Saltanat bankini topdik. Bu nima qilyapti bu? Ye ye ye. Hozir men aytaman. Ye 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 ye. Bering, Ozod aka. Bir kamerasi tayyor turadi. Qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring.